Camry'ni bamperi. Hozir men buni мокрый по мокрый grunt qilib краска sini sepaman. Грунтовка 330, aynan shu мокрый по мокрый uchun ishlatilayotgan грунтовка. Мокрый по мокрый grunt sepildi. Bu ko'pchilik aytishi mumkin, to'kiladi, boshqa bo'ladi, краска ko'chadi. Bundan краска ko'chmaydi. Kerakli temperaturasini bersa, hech narsa bo'lmaydi. To urilmagancha garantiya. Четкий. Shoshilinchda sepildi, shagrinchalari sal mekcharoq bo'lib, bamper ham manimcha hech narsa qilmasa kerak. А так четкий. Nasib bo'lsa, kechga qo'yib beramiz egalariga. Reshotkachasi yana xo'rroq deb turibdi.